Bugünkü sohbetimizi bevasıta mana şu Ramazan ayının faziletlerine bağışlasak. Ramazan'ın rozasının faziletlerden biri insanda takvadar kalır ekan. Şu Şaban ayını en ahir günü de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytgan ekan bu sözler. Nima uchun odamlar o'sha o'zini beradigan zakotini Ramazonga to'g'rilaydi desa, shu javobni aytishadi ulamolar. Bir ro'zador odamga iftorlik qilib bersiz, bu 5 ta, 10 ta, 20 ta demadi. Mening havzimdan sug'oriladi. Undan keyin u to jannatga kiriguniga qadar chanqamaydi. Tavrot, Zabur, Injillar ham Ramazon oyiga to'g'ri kelgan, ular nozil bo'lishligi deydi. 27-chi kechasida degan taxminlari bor, lekin bu ham aniq emas. Bu seziladi, odamlarimizni ko'ramiz. Ramazondan boshqa paytda ancha uzoqroq ibodatdan masjiddan Ramazon kelishligi bilan masjidda jamoatda ko'rinib qoladi. Bu o'sha haq ekanligi hadisda. Shaytonni baylanganligi, uni shayton vasvasa qilmaganligidan yaxshilikka yurishi, yomonlikdan qaytishi osonlashadi. Lekin bilingki, agar Ramazonda ham yaxshi bo'lmayotgan bo'lsangiz, yaxshilikni qila olmayotgan bo'lsangiz, gunohdan qayta olmayotgan bo'lsangiz, bu shayton emas, o'zingizni yomonligingiz ekan. O'zingiz tavbani ko'payting, o'zingiz istig'forni ko'payting, o'zingiz Allohga yolvoringki, yomon qalbi qattiqlardan qilib qo'ymasin Alloh. Bu Ramazonni oldingi oylarda o'tkazib qo'ymaylik. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ham bu borada o'zlari shunaqa o'rnak edilar. O'ziga kelgan narsani o'zimga demasdi berib yuborardi. Bu eng o'ta saxiylikda bu. Biz eng zo'r saxiyimiz ham o'zimizdan oshganini beramizda, o'zimizni bemalol qolib keyin boshqaga beramiz. Alloh taolo Musa alayhisolamga aytdi: "Men ummati Muhammadga ikkita nurni berdim." Alloh taolo aytadiki, birincisi qabrning qorong'iligi, ikkinchisi qiyomatning qorong'iligi. Qabrni qorong'iligidan, qiyomatni qorong'iligidan qutqaradigan narsa bu Ramazon bilan Qur'onning nuri ekan. Otaga, onaga qarshi chiqib, ota-ona to'g'ri yo'lga chaqirsa, undan qaytmayotganlarni ba'zi mana ko'rib qolyapmiz, shov-shuv bo'lyapti ba'zi internet tarmoqlarda ham. Shu narsaga e'tibor beraylik. O'sha ota yoki ona rozi bo'lmagunigacha Xudo rozi bo'lmaydi dedi. Ota-ona agar unga zulm qilgan bo'lsa ham deb so'radilar, zulm qilgan bo'lsa ham dedi. Ba'zida shuni o'qib qoladi, otam onam zulm qilyapti deb turib, otaga qarshi boradigan bolalar bo'lib qoladi, shularga tegishli bu. Ota-ona zulm qilgan bo'lsa ham ularga qarshi borishlikka farzanda haq yo'q, huquq yo'q. Bismillahir Rohmanir Rohim. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Alloh subhanahu va taologa hamd va sanolarimiz bo'lsin. Janob payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga bugun har kungidan ko'proq salovat, salomlarimiz bo'lsin. Sizni bizni yana shunday bir urug' kunga yetkazdi, ibodatga loyiq topdi, masjid sari qadam bostirdi. Bugungi kunni barchamiz uchun xayrli, barakotli qilsin. O'qiydigan juma namozlarimizni, shu bilan birga so'raydigan duolarimizni o'zining fazli bilan qabul qilsin. Hammamizga ma'lumki, mana Ramazon oyi eng ulug' oy yaqinlashib kelyapti. Bugungi suhbatimizni bevosita mana shu Ramazon oyining fazilatlariga bag'ishlasak. Bu Ramazon oyi oylarning sultoni deb mehr, shafqat, saxovat hamda Qur'on nozil bo'lgan oydir. Mana bu oyda chiroyli holatda o'tkazishlikka biz payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam tarafidan targ'ib qilinganmiz. Ramazon oyidagi eng asosiy bizni qilishimiz kerak bo'lgan ibodat Ramazon ro'zasini tutishligimizdir. Ro'za deganda hammamizga ma'lumki, insonni subhdan to kun botgungacha yemasdan, ichmasdan, jinsiy muomala qilmasdan yetkishligi mana shu ro'za deb aytiladigan bo'lsa, endi bu Ramazon ro'zasi hijriy yilning 2-chi sanasida, ya'ni 2-chi hijriy yilda farz qilingan. Bu ushbu oyat bilan farz bo'lganki, A'udhu billahi minash shaytonir rojim.
Ya eyyuhallazina amanu kutiba aleykumus siyamu kema kutiba alallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadakallahul azim. Sure-i Bakara 183. ayet. Allah Teala aytadı: Ey iman keltirganlar, sizlerden avvalgi ümmetlerge farz kılıngani kabi sizlerge ham roza tutuş farz kılındı. Şayet şu sebeplik takvalik bulsangiz. Demek Ramazon'un rozasının faziletlerden biri insanda takvador kalır eken. Takva kılınmayıp ben degen adam roza tutuş gerek. Rozanın hususiyetlerden biri demek insanda takvador kalır eken. Mana şu ayetinin delili bilen. Yani Allah Teala hu düşündü dedi. Avvalgi ümmetlerge roza farz kılıngani kabi sizlerge farz kılındı. Ve şayet ki ana o'sha roza tutganligi sebeplik takvali bulsangiz deganligi demek o'sha roza insonni takvador qiladi degani. Salmon Farsi roziyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. U kishi aytadilar: Xotabana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oxira yawmin min Sha'bon. Sha'bon oyi mana hozir biz turganimiz, bu Sha'bondan keyin Ramazon oyi boshlanadi. Şu Şaban ayını en ahari günü de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytken eken bu sözlerdi. Yani şunu dediğin ekenler: Ya eyyuhannas qad azallakum şehrun azimun şehrun mubarakun şehrun fihi laylatun khayru min alfi şehr ceallallahu siyamahu faridatan ve qiyama laylihi nattatavva'an. Bu ibarasını okusak anca köpeken vakit getip kaladı. Hadiste mazmunu şu ki Şaban ayının en ahri günü de ettiler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Ey insanlar, Müslümanlar ya sahabaları karab ettiler ki ey insanlar, sizler ya bir uluğ ay saye salı yaptı. Yani uluğ ay yakınlaşıp keli yaptı. Bu ayda min aydan göre yakışılak bir keçe var. Allah Teala bu ayını ruzasını farz kıldı. Ramazon'da ruzası farz. Her bir Müslüman erkekke ayolga, balagattaki erkek ayolga farz. Bu demek ayını ruzasını Allah farz kıldı. Keçesi de bedar buluştu, nafıl kıldı. Bu nafıl ihtiyari. İmkanı bulsa, bunun ihlası bulsa, keçeni bedar ötkezedi, ibadet kıladı, hatmi Kur'an'larda katlaşadı, taravihler okuydu, bana şu narsana aytıldı. Ve kim onda mana şu Ramazon ayıda biror bir yaxshilik ile Allohga yaqinlik qilsa, xuddi boshqa oylarda farzni ado qilganga o'xshaydi. İhtiyori bir yaxshilik. Oddiyroq tushunarli qilib aytsak, nafil. Majburiyat emas, farz emas. Nafil ibodat qilgan odam Ramazonda boshqa oylardagi farzni bajarganda savob oladi dedilar. Ve eğer kim bu ayda bir farz amalını becerse, başka aylarda 70 de farzını becergendik sevap olardı. Ramazan'da uluğuluğu delil bana bu sözler. Ne için adamlar işi, özünü belediyen zekatını Ramazan'da doğru ediyse şu cevapta etişedir ulamalı. Zekat veriş farz. Bir ilde bir madde becerledi. Ana işi farz ibadetini Ramazan'da kılay. Şayet ki bana bu hadiske muvafık 70 de zekat bergen bo'laydi dedi. O'sha necha pul bergen biz şuna kadar 70 de bergandaqa savobga ega bo'ladi. Demek bu hadiste kelgani bir farz amalini bajarsa Ramazon'da başka aylarda şunaqa farzdan 70 tasini bajargandek bo'ladi dediler. Ve bu ay sabır ayı. Sabır kıladı da çanqasa içmeydi, aç qalsa yemeydi, özünü tiyadi. Şuna kanka sabırını sınaydıyan, sabırını küçültüyen ay dediler. Ve sabırının sevabı cennettir dedi hadiste. Biz hadisi okuyoruz. Bu ayet-i kerimiz hemen hadiste yapılır. Sabırının sevabı ise cennettir dedi. Ve bu ay özgelerine mehir muruvvet kürsatış ayıdır. Başkalarına koludan kegen halette muruvvet kıladıyan, yardım kürsatıyan ay hesablanır. Bu ayda mu'min kişinin rızkı ziyadeleşedi. Mu'min adamdı, Müslüman adamdı, rızkını Allah köpeytir edin ayıken.
Ve kim biror ro'zadorga iftorlik qilib bersa, bu uning gunohlariga mag'firat ve cehennemden azad bo'lishlikka sebep bo'ladi. Bir ro'zadorga iftorlik qildingiz. Adada aytilgani yo'q. Agar so'zma-so'z qarasak, birgina deb tushunishimiz mumkin. Bir ro'zador odamga iftorlik qilib bersiz, bu 5 ta, 10 ta, 20 ta demadi. Bitta ro'zador odamga iftorlik qilib bersangiz, ana o'sha iftorlik qilganligingiz mukofoti, o'sha insonning gunohlari mag'firat bo'lib, o'zini Alloh do'zaxdan ozod qilishlikka sabab bo'ladi dedi. Hamda qo'shimcha iftorlik qilib bergan odamga haligi ro'zadorni ajridan biror narsa kamaytirilmagan holatda o'shuncha ajr yoziladi. Ro'zador odam ro'za tutdi ertamandan to kechigacha. Bu ro'zador odam qancha savob topgan bo'lsa, o'shuncha miqdorda ham yana bu odamga iftor qilgan odamga yoziladi dedilar. Shunda sahobalardan ba'zilari savol berdilar. Ey Allohning rasuli, bizlarda har birimiz ham bu ro'zadorni taomlantiradigan narsa topa olmaymiz-ku. Imkoniyat bo'lmaydiganlar bor-u. Siz buni juda savobini ko'paytirib aytdingiz. Buni qilishga qiziqyapmiz, lekin imkoniyat yo'q borlar. Shunaqalar nima qiladi deganda Rasululloh javob berdilar. Alloh taolo bu savobni ro'zadorga bir yutum sut yoki bir dona xurmo yoki bir qultum suv bilan iftorlik qilib bergan kishiga ham bera oladi dedi. Ana iftorlik. Iftorlikda og'iz ochar paytida bir qultum suv, bir yutum sut yoki bir dona xurmo bilan iftorlikni sabab bo'lsangiz, sizga ham ana o'sha savob dedilar. Kim endi ro'zadorni to'ydirsa, bu uning gunohlariga ham kafforat bo'ladi. Va Alloh taolo uni mening havzimdan sug'oradi. Jannatdagi havzi Kavsarda aytilyapti. O'sha iftorlik qilib bir insonni qornini to'ydirgan odamga mening havzimdan sug'oriladi. Undan keyin u to jannatga kiriguniga qadar chanqamaydi. Va bu oyning avvali rahmat oyidir. O'rtasi mag'firat oyidir. Oxiri jahannamdan ozod bo'lishlikdir. Kim Ramazon oyida qo'l ostidagi xizmatchilarga yengillik qilsa, Alloh taolo uni mag'firat qiladi va uni do'zaxdan ozod qiladi dedi mana bu hadis. Shu joyda mana hadis tugadi. Shuncha narsa, shuncha mukofot Ramazon oyida va'da qilindi. Ro'zador odamlarga beriladigan mukofot, iftorlik qiladigan odamlarga beriladigan mukofot. Albatta hammamiz bundan umidvormiz. Va ayni Ramazon oyida qo'l ostida ishlayotgan odamlarga yengillik qilishlik haqida ham aytilindiki, rahbar qo'l ostida ishlayotgan xodimlariga Ramazonda bir oz boshqa oylarga nisbatan yengillik qilishlikka harakat qilish kerak. Shoyatki o'sha odam ro'za bilan qiynalmasin, ro'zadan malollanib qolmasin, yo ro'za tutmay qolmasin. Shuni hisobini olsa inshaalloh mana bu mukofotga ega bo'ladi. Gunoh kechiriladi va shu sababdan do'zaxdan ozod qilinar ekan. Bu oyni bir qancha fazilatlari bor. Ramazonning fazilatlaridan biri bu Qur'on oyidir. Ramazonni o'sha yana bir nomi Qur'on oyi. Biz avvalgi kunlarda mana bomdod namozida aytgan mavizamizda bu narsani aytgan edik. Ulug'larimiz, ulug' allomalar, ustozlar shu Ramazon kelganda Qur'onga e'tiborni kuchaytirishar ekanlar. Qo'shimcha nafl ibodatlar to'xtatar ekanda o'shini o'rniga ham Qur'on o'qir ekanlar, yo Qur'on eshitar ekanlar. Hatto mazhab boshimiz Imom Azam rahmatullohi alayhi haqida aytilgan joyda bu kishi Ramazonda har kuni bitta xatm Qur'on qilar ekanlar. Har kuni bitta xatm Qur'on qilib 30 kunda 30 ta xatm Qur'on qilar ekanlar. Va ba'zi odamlar hattoki ikkita xatm qilar deganlar bor ekan. Kunduzi bitta, kechasi bitta xatm Qur'on yetkazar ekanlar. Qur'onga bo'lgan muhabbat, ixlos Ramazonni Qur'on oyi ekanligini bilib, qadriga yetib shu darajada o'tkazar ekanlar. Va boshqalar ham juda ko'p ulug' allomalar Ramazon kirishligi bilan ko'p vaqtlarini Qur'on o'qishlikka, Qur'on eshitishlikka ajratar ekanlar. Va shu sabab Payg'ambarimiz alayhisalomning sunnatlari sabab masjidlarda Ramazonda xatm Qur'onlar qilinadi. Mana bu ham demak bizi Qur'on eshitishligimizga, Qur'on tinglashligimizga sabab bo'ladigan amal. Ramazonda Qur'on oyi dedik,
Hatta hangi başka kitaplarda hem Ramazan'da nazil bo'lgan deyiladi. İbrahim Aleyhisselam'a nazil bo'lgan sahifeler, Tavrat, Zabur, İncil'ler hem Ramazan ayı'ya doğru kelgan bunlar nazil bo'lishligi deyiladi. Ramazan'da nazil bo'lganligini dalili Auzu billahi mineşşeytanirracim. Şahru Ramazan allazi unzile fihil Kur'an hudan linnas ve bayyinati minel huda vel furqan. Ramazan ayı adamlar için hidayet manbai ve doğru yol hamda ajrim etuvchi hujjatlardan iborat Kur'an nozil qilingan oydir dedi. Ulamolar buni Kur'onni o'sha Ramazondagi Qadr kechasida Lavhul Mahfuzdan dunyo osmoniga nozil bo'lganligini aytishadilar. Ana o'shandan keyin 23 yil mobaynida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga o'z o'rnida oyatma-oyat nozil qilingan. Lekin bir jumla butun holatida Lavhul Mahfuzdan dunyo osmoniga Ramazonda nozil bo'lganligi mana bu oyatda ma'lum bo'ladi. Ayni Qadr kechasida ekanligiga boshqa bir oyat dalilki inna anzalnahu fi laylatil qadr. Albatta biz uni Qur'onni Qadr kechasida nozil qildik degan surada biz bilamizki, demak Lavhul Mahfuzdan bu Qur'on oyat Qur'on surasi hamma suralari to'laligicha dunyo osmoniga nozil qilinganligi ma'lum bo'ladi. Ramazon oyining yana bir fazilati dedilar, bunda taroveh namozlarini o'qishlik, tahajjud namozlarini o'qishlik. Boshqa oylarda e'tibor qilmagan odam tahajjudga e'tibor qilishligi kerak. Taroveh namozlariga e'tibor qilishligi, himmat qilishligi kerak. Sabablari bu Ramazonda bir berkitilgan kecha borki, mana yuqoridagi oyatda aytilindi, hadisda aytilindi, ming oydan yaxshiroq kecha bor. Bu Qadr kechasi. Ana o'sha Qadr kechasini qaysi kunligi noma'lum. Hech bir birov aniq aytmagan. Lekin ishoralarga qarab ulamolarimiz 27-chi kechasida degan taxminlari bor. Lekin bu ham aniq emas. Shuning uchun tavsiya qilishadilar Ramazonni birinchi kechasidan oxirgi kechasigacha bugun Qadrmikan degan niyatda inson ibodatda o'tkazishlik kerak. O'sha har kechada Qadrmikan degan xayolda duo qilishlik kerak. Yaxshiliklar bilan o'tkazishlik kerak. Ana o'sha inson albatta Qadr kechasini topadi. Bir kechada ham beparvo bo'lmang dedilar. Mabodo siz bir kechani beparvo o'tkazsangiz, shu kecha Qadr kechasi bo'lgan bo'lsa, shu bebahra qolasiz deyiladi. Ramazon oyida shunaqangi e'tibor bilan, ehtimom bilan o'tkazishlik kerak. Qadr kechasini topish niyatda bo'lganlar. Mana shu sababli ham masjidlarda, jamoatlarda yoki jamoatga chiqmagan odam uyda bo'lsa-da taroveh namozlarini o'qishlikka targ'ib qilinadi, sababi shu Qadr kechasini topishlik. Man qoma Ramazona imanan va ihtisoban g'ufira lahu ma taqaddama min zambih. Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadis: kim iymon bilan savob umidida Ramazon kechalarida qoyim bo'lsa, uning o'tgan gunohlari kechiriladi. Yaxshi niyatlarda: "Ey Robbim, bu Ramazon ulug' oy, meni gunohlarimni kechirishligini so'rayman" degan niyatlar bilan ibodatda o'tkazsa, o'sha odamning gunohlari kechiriladi degan mana bu hadis. Ramazon oyi Alloh taolaning rahmatlari yog'iladigan oy, jannatlar bezatib qo'yiladigan oy, do'zax eshiklari yopib qo'yiladigan oy, shaytonlar kishanlanadigan oy va judayam ko'p bandalarning gunohlari kechiriladigan oy. Mana shu oyga loyiq bo'lib gunohlardan qutulib olishlik kerak. Shaytonlar kishanlanadi dedi hadisda. Agar bizi yaxshilikka yurolmasligimizga, yomonlikdan qaytolmasligimizga rost shayton sabab bo'lib turgan bo'lsa, Ramazonda bundan qaytoladi. Bu seziladi, odamlarimizni ko'ramiz. Ramazondan boshqa paytda ancha uzoqroq ibodatdan, masjiddan Ramazon kelishligi bilan masjidda, jamoatda ko'rinib qoladi. Bu o'sha haq ekanligi hadisda. Shaytonni baylanganligi, uni shayton vasvasa qilmaganligidan yaxshilikka yurishi, yomonlikdan qaytishi osonlashadi. Lekin bilingki, agar Ramazonda ham yaxshi bo'lolmayotgan bo'lsangiz, yaxshilikni qilolmayotgan bo'lsangiz, gunohdan qaytolmayotgan bo'lsangiz, bu shayton emas, o'zingizning yomonligingiz ekan bu. O'zingiz tavbani ko'payting, o'zingiz istig'forni ko'payting, o'zingiz Allohga yolvoringki, yomon qalbi qattiqlardan qilib qo'ymasin Alloh. Yuqoridagi hadis
Ramazonda kechalarda ibodatda o'tkazganlarni gunoh kechiriladi dedi. Endi yana bir hadis shunga o'xshash. Man soma Ramazona imanan va ihtisoban, g'ufira lahu ma taqaddama min zambi. Kim Ramazonda iymon bilan Allohdan savob umidida roza tutsa, uning ham o'tgan gunohlari kechiriladi dedi. Kechasi ibodat qilsa ham gunoh kechirilar ekan, kunduz roza tutsa ham gunoh kechirilar ekan. Mana shunaqangi ibodatni qo'ldan boy bermaslik kerak. Bu Ramazonni oldingi oylardagi o'tkazib qo'ymaylik. Oldingi o'tgan oydaqa o'tib ketib qolmasin. Ramazon kelganini xursand bo'laylik. Ramazon kelgandan xursand bo'lib, buni qadriga yetib chiroyli o'tkazishimiz kerak. Chunki bu Ramazon mana bugun seyshanbadan roza bo'ladi deb aytadigan bo'lsak, keyingi jumada rozani 4 kun o'tib ketdi deb aytamiz. Undan keyin yarmi o'tib ketdi deb aytamiz va bir pasda bu Ramazon tugab qoladi. Shuning uchun birinchi kunidan boshlab har bir kunini ham kechasini ham ibodatda va yaxshilikda o'tkazishligimiz lozim bo'ladi. Idza jaa Ramazon futihat abwabur rahma va ghulliqat abwabu jahannam va sulsilati shayatin. Ramazon kelganda Allohning rahmat eshiklari ochiladi. Jahannam eshiklari yopiladi va shaytonlar kishanlanadi dedi. Ramazon oyi bu ihson va xayr sahovat oyidir. Chunki Ramazonda qilingan ibodatlarning savobi ko'p bo'lgani kabi, unda qilingan ihsonlarning ham savobi ko'p bo'ladi. Ramazondagi demak o'sha iftorlik bo'ladi yoki boshqa xayr ihson sahovat bo'ladi. Ana o'sha narsalarda savobi xuddi yuqorida aytilgandek ibodatni savobi boshqa oyga nisbatan ko'pmidi? Bu xayr sahovat savobi ham xuddi shunaqa bo'ladi dedilar. Va bu xayr sahovatni yaxshilikni kimdan boshlash kerak desa, ota-onadan, oila aka uka opa-singildan, qarindoshlardan, qo'ni-qo'shnilardan boshlashlik maqsadga muvofiq deyiladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ham bu borada o'zlari shunaqa o'rnak edilar. Kana Rasulullah sallallohu alayhi va sallam ajvadan nas va kana ajvadu ma yakunu fi Ramazon. Rasulullah sallallohu alayhi va sallam o'zi aslida insonlarning eng saxiysi edi. O'ziga kelgan narsani o'zimga demasdi berib yuborardi. Bu eng o'ta saxiylikda bu. Biz eng zo'r saxiyimiz ham o'zimizdan oshganini beramizda, o'zimizni bemalol qolib keyin boshqaga beramiz. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zida qolmay qolsa ham berardilar. Shunaqa eng saxiy inson edilar va bu zotning saxiyligi Ramazonda undan ham ko'payib ketardi dedilar. Ramazonda undan da saxiy bo'lib ketardi dedi. Ramazonda fazilatlardan yana biri duolar qabul bo'ladigan oy. Ramazonda duo qilish kerak. Ko'proq duo qilish kerak. Ana o'sha duolarni qabul bo'ladigan oydan foydalanishlik kerak. Chunki yuqorida biz o'qigan oyat Ramazon haqida bir oyatni o'qidik. Baqara surasining 183-oyat deb o'qidik. O'sha Ramazonda farz bo'lganligi haqidagi oyat. Qarangki, ana o'sha oyatdan 3ta oyat o'tib, 186-oyatida shunday oyat kelyaptiki: "Iza sa'alaka ibadi anni fa inni qorib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Sizdan dedi ey Muhammad alayhisalom, bandalarim meni haqimda so'rasalar, ayting, men ularga yaqinman. Menga iltijo qilguvchining duosini ijobat qilurman. Bas ular ham meni da'vatlarimni ijobat qilib, ya'ni qabul qilib, menga iymon keltirsinlar. Shoyat shunda to'g'ri yo'lga tushib ketsalar degan oyatdan xulosa qilinadiki, Ramazon haqida aytgandan keyin Alloh taolo o'zini bandalarga yaqin ekanligi, duo qilsa qabul qilishini aytganligi, bu Ramazonda duolarni qabulligi degan ekanlar ulamolar. Demak, Ramazonda xayrli ishlar bilan va albatta yaxshi duolar bilan o'tkazishimiz lozim bo'ladi. Yana bir narsa, Ramazondagi ibodat, mana biz aytdik, eng asosiy birinchi narsa bu Ramazonda ro'zasi. Ilm olish har bir musulmon erkak ayolga farz deyilgan narsa bor hadis. Shu qanaqa ilm desa, ilm hol deyiladi. O'sha insonning o'zini holatidagi ilm. Biz hozir Ramazonga yaqinlashyapmizmi? Demak, bizga Ramazonda ro'zani ilmini, hukmini bilish farz bo'ladi hammaga. Qanday tutadi ro'zani? Ro'zani farzi nima?
roza qanday ochilib ketadi, buni o'rganib olishligimiz farz. Rozamiz mukammal bo'lish uchun, ertaga bu rozaga va'da qilingan savobga ega bo'lishimiz uchun buni bilib to'g'ri tutishligimiz kerak. Va mana bu narsani demak sizlarga tavsiya qilib qolar edim. Hozirgi kunda juda ham keng imkoniyatlar bor, kitoblardan topib Ramazon haqidagi ma'lumotlarni o'rganib olaylik. Biz hozir buni hammasini bu joyda aytib berishlikka vaqtimiz yetmay qoladi. Shuning uchun aytamizki, kitoblarni topib, Ramazonni hukmlarini o'rganib olib, ana undan keyin roza tutsak yaxshiroq bo'ladi. Endi yana Ramazon haqidagi kelgan so'zlarga qaytadigan bo'lsak, Allohu taolo ila Musa alayhisalom a'tati li ummati Muhammad alayhisalom nurayni kay la yadurruhum az-zulmatan. Alloh taolo Musa alayhisalomga aytdi: "Men ummati Muhammadga ikkita nurni berdim. Biri va ikkinchisi qilib ikkita nurni berdimki, ularga ikkita zulmat, ikkita qorong'ulik zarar bermasin uchun." Shunda Musa alayhisalom: "Ey Robbim, sen aytayotgan nur, ummati Muhammadga berilgan nur nima u?" dedi. Shunda Alloh taolo: "Nuru shahr Ramazon va nurul Qur'on. Birinchisi Ramazon oyining nuri, ikkinchisi Qur'onning nuri," dedi. Shunda yana Musa alayhisalom so'radi: "Ya Robbi, mazzulmaton. O'sha ikkita qorong'ulik nima?" dedilar. Alloh taolo aytibdiki, birinchisi qabrning qorong'uligi, ikkinchisi qiyomatning qorong'uligi dedi. Qabrni qorong'uligidan, qiyomatni qorong'uligidan qutqaradigan narsa bu Ramazon bilan Qur'onning nuri ekan. Biz shu oyga yaqinlashtiribmiz. Masjidlarda inshaalloh bu yil xatmi Qur'onlar bo'ladi. O'tgani bo'lmadi. O'tgani xatmi Qur'on qila olmadik, qatnasha olmadik. Bu yil Allohga shukrki, masjidlarimizda xatmi Qur'onlar bo'ladi. Shunga tayyorgarligimiz bor va shu o'rinda sizlarni xatmi Qur'onga chaqirib qolar edik. Masjidlardagi bo'layotgan xatmi Qur'onni avvalidan qatnashlikka e'tibor qilaylik, himmat qilaylik, ixlos qilaylik. Chunki xatmi Qur'ondagi mukofot, savob u avvalidan to oxirigacha qatnashgan odamga to'liq beriladi. Chala qolsa chala beriladi. Biz to'liq olishlikni niyat qilsak, demak avvaldan boshlab to oxirigacha qatnashlikka harakat qilaylik. Va mana shu masjidimizda yengillik bo'lsin, ko'p vaqt ketmasin degan mazmun bilan xatmi Qur'onni vaqtini, kunini uzaytirildi. Va eng ulug' kechada, Qadr kechasida yakunlash niyat qilib turibmiz. 27-chi kechada. Birinchi kechadan boshlaymiz inshaalloh. Mana seshanba 13-chi kun Ramazon deb belgilandi. Biz demak dushanba kunidan kechqurun xufton vaqtida bu yerda taroveh va shu bilan birga xatmi Qur'on boshlanadi. Shuni avvaldan chiroyli qatnashaylik va so'ngida birga chiroyli duo qilaylikki, ana shu xatmi Qur'onni barakotiga ega bo'laylik. Shu bilan birga mana bu Qur'onni nuriga ega bo'laylikki, qabrda, qiyomatda qorong'ulikda qolib ketmaylik. Demak, Alloh subhanahu va taolo bu boshlanayotgan Ramazon oyini barchamizga barakotli qilsin. Shu oyga loyiq ibodatda, yaxshiliklarda o'tkazishligimizni o'zi nasib aylasin. Va bu kechada mana shu har bir kechasida ibodatni o'tkazib, gunohlarimizdan kechirilgan holatda Ramazondan chiqishlikni hammamizga nasib aylasin. Yana bugun bir mavzuyimiz bor edi. Ota-onaga itoat, ota-onaga hurmat. Bu dinda, Qur'onda ota-onaga itoat qilishlik haqida aytilgan. Allohga itoat qilishlik va shu bilan birga ota-onaga itoat qilishlik kerak. Allohning buyrug'i bu. Lekin ba'zida inson o'sha haqdan adashgan paytida ota-onadan yuz o'giradigan, ota-onaga qarshi bora oladigan, ota-onaga qarshi gap ayta oladigan holatga borib qolar ekan. Bundan duo saqlasin. Lekin Qur'oni Karimda a'udhu billahi minash shaytonir rojim va sohibhuma fid dunya ma'rufa. Ularga deydi ota-onaga. Agarcha deydi tafsirda, ota-ona kofir bo'lsa ham, alhamdulillah bizda bu joyda ota-onani kofir yo'q. Musulmon hammamiz ota-onamiz. Agarcha ota-ona kofir bo'lsa ham, unga shu dunyoda yaxshilik qilgin degan buyruq, Allohning buyrug'i, biz shunga itoat qilishligimiz kerak. Va payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bizga mana shu narsaga buyurganlar. Asmo binti Abu Bakr radhiyallohu anhoni onalari mushrika bo'lgan paytida, islomga kirmagan mushrika bo'lgan paytida qizini sog'inib uni ko'rish uchun Makka'dan Madinaga kelganda Asmo
onamiz Payg'ambar azizlamdan onasiga qanaqa muomala qilishligini so'raganlarda, onasiga siylay rahim qilishligini un bilan ko'rishib, uni ona ekanligini tan olishligiga buyurganlar. O müşrik, dinsiz, din düşmanı bo'lib turgan onaga ham onaligini tan olib, farzandlik burchini ado qilishlikka buyurganlar. Lekin hozir ba'zi holatlarda ko'rib qolyapmiz, otaga, onaga qarshi chiqib, ota-ona to'g'ri yo'lga chaqirsa, undan qaytmayotganlarni ba'zida mana ko'rib qolyapmiz, shov-shuv bo'lyapti ba'zi internet tarmoqlarida ham. Shu narsaga e'tibor beraylik. Chunki Ibn Abbos roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. U kishi aytadilar, bir mu'min musulmon ota-onasi bo'lsa, ularga yaxshilik qilib, uni savobini kutgan holda tong ottirsa deydi. Alloh subhanahu va taolo o'sha insonga jannatdan ikkita eshik ochib beradi. Otasi bor, onasi bor, musulmon. Ularda chiroyli xizmatni qilib, shundan jannatni umid qiladigan bo'lsa, shu qilgan xizmatiga Alloh ular uchun jannatdan ikkita eshik ochib beradi. Agar faqat bittasi bo'lsa, bitta eshik ochadi dedilar. Agar farzand ota-onadan birini g'azabini chiqargan bo'lsa, Alloh taolo undan o'sha ota yoki ona rozi bo'lmagunigacha Xudo rozi bo'lmaydi dedilar. Ota-ona agar unga zulm qilgan bo'lsa hammi deb so'radilar, zulm qilgan bo'lsa ham dedi. Ba'zida shunaqa bo'ladi, otam onam zulm qilyapti deb turib, otaga qarshi boradigan bolalar bo'lib qoladi, shularga tegishli bu. Ota-ona zulm qilgan bo'lsa ham ularga qarshi borishlikka farzanda haq yo'q, huquq yo'q. Demak, farzandlik chiroyli holatda. Chunki otani, onani roziligi Allohning roziligi bilan tenglashtirilgan. Shu narsada demak, yoshlarimizga chiroyli ta'lim beraylik, tarbiya beraylik, ular yo'ldan adashmasin, ota-onalar chiroyli xizmatlarni qilishsin. Duo qilaylik, amin. Alloh subhanahu va taolo barchamizga tavfiq bersin. Ota-onamiz borlarda chiroyli xizmatni qilib duosini olishni nasib aylasin. Ota-onasi o'tganlarga Alloh rahmat aylasin. Bu aytilgan mavizaga amal qilishlikka tavfiq bersin. Boshlangan Ramazon oyini butun dunyo musulmonlariga, jumladan bizning yurtimizdagi musulmonlarga, xususan bu masjidimizdagi jamoatimizga barakotli qilsin. Bundan chiroyli foydalanib, chiroyli o'tkazishni nasib qilsin. Va rahmatga arhamar rohimin.